Voy, kelinlarim. Hang ena. Labbe, oyijon. Chaqirdingizlarmi? Voy, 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 kelinlaringiz bir ham asarchi bo'lib ketibdi ya, opa. Birisi Navoiydan, birisi Xorazmdan, uchinchisi qayerdan edi? Voy, o'zi o'zan toshkentlu kelin o'zayu. Voy, shunaqa terma qilib olganman kelinlarni. Mehmonlar keldi, choy poy deganda, kelin salom degandek. Operatsiya uymi bular? Keliningiz oyog'i og'riyaptimi? Xorazmda shunaqa salom qilishadi. Men yangi ijod edim, shuni olib chiqaymi, Mavara, yaxshida? Yaxshi, olib chiqing. Eh, man yarim qarich keliningiz bilan hech chiqisholmayapman. Ishkal xohlayaptimi bu man bilan? Manangiz tinmaydi. Man salom qilib keyin o'zingiz nima qilsangiz qilaverasiz. Sekin, sekin. Xush kelibsizlar, qoqab bitgan belini uyquga tepib kelaverar ekansizlar-da, mayli ham kiraveringlar endi. Ama sağ geldingizlarmi mehmonlar? Ila Izcan, evvelki zamanda buni Halla Hazreti diyen sizlar meyla. Ibi ular buni zon bo'layotgan olib bering. Oshqozonga yengillik bo'ladi-da. Opu. Voy, kelinlarim hazillashibdi-da. Bu Xorazmni mashhur taomlaridan navoiylik kelin. Ha, osh olib keling, aylanay. Mana keliningiz oshxonaga kirsa man sig'mayman. Mana uni desa gapiga tushunib bo'lmaydi. Hov? Menga qaranglar, o'zlaringiz bilib bilib ishlaringizni qilinglar, man picha cho'zilib yotay. Hov, ne O dedi? yana deydi, o deydi yana. Yana o deydi. Voy, bu 05 ga вообще farqi yo'q ekan. Biz bo'lsam shunday bo'ladi axir. Yo'q, kelinim yaxshi. Yomon gumonga bormanglar. Bu yerda bir gap bor. Qani? Nima bo'ldi, a? Mama, kelinim, nima bo'ldi? Oyijon, shu desangiz tomni tepasidan oy ko'rindi. Ha, o'zim ham sezgandim. Mana bu Lalaku qizim. Xotirjam qiladi sizni. Asablaringizni tinchlantiradi. Chunki 100% paxtadan. Voy oyijon, rahmat. Mana bo'la ekanki, borizga shukur oyijonim o'zimni. Chalpakchalaringizga shuncha nam yo'q qilib, maynasiga yetib bormadi. Hov, yine ne deb yotibdi bu jilli tuxum?